Necha bo'ldi? Mana hozir soat. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Men Ulug'ov Asror Asqaraliyevich, To'palang GES unitar korxonasi boshlig'iman. Bugun ijtimoiy tarmoqlarga chiqqan To'palang suv ombori haqidagi ma'lumotlarga oydinlik kiritish maqsadida mana soatimiz 10:28 da prямой efirda chiqyapman. Mana suv ombori ko'rib turganingizdek hammasi joyida. Har doimgidek nazorat o'lchov ishlari olib borilib, suv omborga chiqqaniga holat bo'lgani yo'q. Suv ombordan chiquvchi daryomiz 600 metr kubga mo'ljallangan. Hozirgi kunda 160 metr kub suv sig'imi suv kanaldan daryoda oqyapti. Hech qanaqa vahimaga hojat yo'q. GESda bo'lgan holat bo'yicha hozir ishlar olib borilyapti. 1 soat, 1 yarim soat ichida bu holat bartaraf etiriladi. Yana qo'shimcha ma'lumot sizlarga uzatamiz. Suv omborimiz sig'imi 500 millionga mo'ljallangan. Hozirgi kunda 378 million suvimiz bor. Bu degani yana 120 million, 130 million sig'imimiz joyimiz bor. Suv omborda hech qanaqa ortiqcha holat kuzatilgani yo'q. Men Sarasov tuman favqulodda vaziyatlar bo'lim boshlig'i podpolkovnik Rahmonovman. Ushbu holat bo'yicha kelib tekshiruvlar olib borganimizda hech qanaqa xalqimizni panaga qaratishga hojat yo'q. Hamma tomoni yaxshi, suv ombor dambalari o'z joyida turibdi. Suv holatini ko'rsatadi.